Assalomu alaykum barchaga. Samarqand viloyati Pazvarg'on tumanida колодец lar narxi bilan tanishamiz. Hormay, Xurrambo. Bosyapsizmi hali? Kech bo'lsa ham mana to'xtamaydi Xurrambo. 60 ga 1 rullik колодец larimizni qolipdan chiqarish jarayoni. Ular hojatxona uchun qo'yiladi asosan. Hammom, oshxonalarga ham qo'yaversa bo'laveradi. Mana. Bunisi 60 ga 1.10, qalinligi 20 santimetr. Ko'priklar uchun qo'yiladi. Hammasidan bor. Bu yoqdan 60 ga 90 liklari. Ketgan. Soni ko'p. Cheklanmagan. Kimga qancha kerak bo'lsa, telefon qilaversin, Xurrambo.